Qorningdan qo'y yag'la. Ayalaring buyuniga ketgan ko'rgani. Asabimga margat qilishma, urib o'ldirib qo'yaman. Bor mollarga qara. Bor tovuqlarga don ber. Ye, cho'ng, sizga kim suv sepdi? Yuring, oyog'ini sindiramiz. Uf, yana choy bilan nonni o'zimi? Har kuni shu ahvol. E, ha, siz Ilon Maskni o'g'lisizda, to'g'rimi? Siz великий siz-u. Hali sushi, steak, teklar yeysiz. Dada, kalbasa yeyman, kalbasa olib bering. Moni yeng, moni. Mo murabboning cho'ng. O'zi uchalang yetmaganingda qo'shni ham bitta bolasini tashlab ketdi. Yo, qo'shni bolalaringga yaxshiroq tarbiya bersang bo'lmaydimi? O'riklarni qoqib yuboribdi-yu. Ha, qo'shni o'pkalanma, bo'ldi, o'zim urushib qo'yaman. Sen hayvonlar o'g'irlik qilyapsanlar, ha? Tez tez kir. Hayvon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tez tez uni tog'oraga bo'shatish, ayin kelsa kompot qiladi. O, shotini miqi qochib qolibdi-yu. Bor, bolg'ani olib kel. Hozir dada. Qani? Nima yo'q? Ey? Sardor! Hozir, hozir. Shunaqa payt yo'q bo'lib qoladi o'zi. Bu nima? Bu nima? Ha, qo'ydi qo'ltig'i. Yo'r mayoqqa. Mayoqqa yo'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mamasada do'ldan qo'qisan. Aka. Tog'a o'g'li yeb qo'ydi. Farosati yo'q. Hayvon meni sharmanda qilib. Mayoqqa yo'r, mayoqqa sharmanda qilmay yo'l yur. Yo'llaringga bosh.